Nonlar bor, kelinglar, nonlar. Har erkakning bordur tillo davri. Assalomu Yaxshimisiz? To'rtta non berib yuboring. Xo'p, bo'ladi, aka. Oyisi, to'rtta non ekan, solib berasiz. Mana, aka. Rahmat, aka. Charchamang. Yaxshi, e'tibor. Yashagan mazza qilib yashayapti-da. Yaxshi kiyim, yaxshi mashina. Allohim, menga ham ozgina boylik ber. Eh, Allohim, o'zimni tayinli mashinam ham yo'q. Kvartiramni to'lovi ham kelgan. Shu odamga emas, puldan muammosi ham yo'q. Menga ham boylik ber, Allohim. Nonni oldim, yuraveramizmi, hoji? Yo'q. 200 million tashlavorlaring, puldan problema yo'q. Ishni bitirgin, bo'ldi. 100 ta sotamiz. Oddiy, sodda, lekin juda baxtli oila ekan. Manchi, xotinim bilan ajrashadigan bo'lib turibman. Farzandimni bo'lsa tobi yo'q. Ey Allohim, menga ham baxt ber. Ketdik.